Bismillah. 19 yoshda ikkinchi marta ona bo'layotgan bir qizning baqara yodlash safari. Yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta obuna bo'lib qo'ying. Hayotimdagi eng chiroyli safarlardan birini boshladim albatta. Homiladorlik davrimda Baqara surasini yodlashni juda katta niyat qildim. Inshaalloh farzandim dunyoga kelguncha yodlab tugatishni xohlayman. Siz ham menga qo'shilasizmi? Har kuni bittadan oyat yodlaymiz inshaalloh. Daftarimga shunaqa raqamlarni yozib chiqdim. Qaysi kuni nechta yodlasam yozib boraman. Rangli Qur'on tanladim albatta. Chunki ko'p kishi rangsizdan o'qiy olmaydi. Menimcha ko'p kishi Baqarani boshidagi 5 oyatni bilsa kerak. Shu orada men ham bilaman. Shu uchun bugun faqat takrorlaymiz 5 oyatni. Bu daftarimga esa oyatlarni tarjimasini yozib boraman. Masalan, bitta oyat yodlasam, o'shani tarjimasini yozib qo'yaman. Orada kitob ham o'qib turaman. Mana shu kitobni boshlaganman. Juda ajoyib ekan, o'qishni tavsiya berardim. Birinchi kun boshlandi. Davomini o'tkazib yubormaslik uchun kuzatib boring. Rahmat.